Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşənlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yılğın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyadakı gün tərtibində olub atqan xəbərləri huzurunuza sunuşdurmuşuq. Qənəmsiz diqqətlər ekranımız olsun. Xitayının İstanbuldakı konsulu yenə səfsət satdı. Xitayının İstanbuldakı baş konsulu xuddi bir qancha kun burun Anqaraga yangidan vazifaga tayinlangan Xitay baş elchisi Dingliga o'xshashli joyladi. Xitayning İstanbul baş konsuli Joyvey tunugun 21 fevral kuni nomus qilmasdan turk xalqining aqlini masxara qiladigan darajada sapsat sotdi. U dunyo axborotiga chiqqan shuncha vala dalil isbot dini va milliy bostirishni ang shiddatlik davom qilayotganligi haqidagi sanoqsiz dalillarga qaramasdan Nomus qilmasdan dini erkinlikning mukammal ijro qilinayotganligini joyladi. Xitoy konsuli Dog'an xabar agentligiga bergan suhbatida Sharq Turkistondagi jamiyalarning 25 ming atrofida ekanligini va atalmish Xinjiangda 13 million musulmon borligi, ularning ichida 10 millioni uyg'urlar ekanligi va bu sanga nisbatan hisoblaganda 530 kishiga bir masjid to'g'ri keladiganligini Turkiyadagi 82 million nufusga nisbatan mavjud bo'lgan 90 ming jamiyani hisoblasak 910 kishiga birdan jami to'g'ri keldiganligini bildirdi va jamiylarning eng ashaddiy dushmani bo'lgan va minglagan jamiylarni yo'q qilib chiqib tashlayotgan Xitoy xuddi jamiylarni muhofaza qiluvchi qahramonlar qiyofasiga kirib olib vatanimizdagi jami sonining Turkiyadan ko'p ekanligini nomus qilmasdan o'ttirg'i qo'ydi. U so'zlarining davomida yana jazo lagerlari masalasi haqida so'z qilib, bu lagerlarning yig'ilish lagerlari emas, balki kasbiy tarbiyalash markazlari ekanligini U yerda radikallashishga qarapmangan yoki shuningga moyil kishilarni tarbiyalayotganligini dunyodagi ko'plagan davlatlarning mu terrorlikka qarshi harakatda bundoq yo'llarni sinashga boshlaganligini bildirib joyladi va bu joylarni yig'ib olish lageri deb atashga qarshi ekanligini va aslo qabul qilmaydiganligini bildirdi. Xitoy yana bir qator davlatlarning diplomatlarini lagerlarni ziyorat qilishga o'rinlashtirdi. Arkinasiya radiosining xabarida bildirilishicha, Xitoy tajovuzchilari Sharqiy Turkistondagi lagerlar masalasida Amerika qatorli g'arb allarining kuchlik tanqidiga uchrag'andan keyin o'zining uyg'urlarni bostirish harakatini oqlash uchun faol harakatga o'tgan va bultur 12 oydan e'tiboran Pokiston, Hindiston, Indoneziya qatorli davlatlarning diplomatlarini va bir qism muxbirlarini Qashqar, Xotan, Otish qatorli shaharlardagi qayta tarbiyalash markazlarini ziyorat qilishga tashkillagan edi. Reuters agentligining 21 fevral kundagi xabardan qaraganda, Xitoy tashqi ishlar ministrligi hozirgacha kam deganda 3 qitim yuqoridagi ziyoratlarni o'rinlashtirgan. Texi mushu seyshanba kuni Pokiston, Venezuela, Kuba, Misr, Kambodja, Rossiya, Senegal va Belarusiya qatorli davlatlarning Janvada turishliq diplomatlari Sharq Turkistondagi atalmish qayta tarbiya lagerlaridagi ziyoratlarini oyoqlashtirgan. Reuters agentligining ma'lum diplomatik manbalardan egallashicha Xitoy 4-chi turkumda Saudiya Arabiston, Aljeriya, Marokash, Livan, Misr, Singapur, Vietnam, Laos, Burma, Kambodja, Bangladesh, Rossiya, Turkmaniston, Gruziya, Hungariya va Gretsiya qatorli davlatlarning Beijingda turishliq diplomatlarini ziyoratga taklif qilgan. Ularning ziyoratining kelar hafta ichida bo'ladiganligi ma'lum ekan. Biroq yuqoriqi ba'zi davlatlarning munosabatlik xodimlari Reuters agentligining bu ziyorat haqidagi savollarini javobsiz qo'ygan. Livan tashqi ishlar ministrligidagi ma'lum bir manba Reuters agentligiga Livanning bu ziyoratga qatnashmaydiganligini aytgan. Gruziya tashqi ishlar ministrligining axborot ishxonasi bo'lsa, Gruziya diplomatlarining haqiqatan taklif topshirib olganligini, ammo buningga qatnasha olmaydiganligini bildirgan. Beijingda turishliq yana bir diplomat ismini oshkorlamaslik sharti bilan qilgan so'zida Xitoyning hozir boshqa islom allarining mu lager masalasida Turkiya bilan o'rtaq safda yara elishidan andisha qilayotganligini bildirgan. Diplomatik manbalar Reutersga qilgan so'zida Xitoy hozir Sharq Turkistondagi lagerlar masalasiga qo'zg'alayotgan norozilik inkasidan bo'libmi Amerikaning buningga jazo tadbiri qo'yishidan qattiq andishalanmoqda. Shunga ular buningga qarshi turish uchun Xitoyga bakrak do'stona bir fikr iqimini olg'i surmoqchi bo'lyapti degan. Angliya musulmonlariga Sharq Turkistonning vaziyati tunishtirildi. 21 fevral Angliya musulmonlariga Sharq Turkistonning hozirgi vaziyat ahvoli tunishtirildi. Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati raisi, qo'shimcha Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulloh O'g'izxonning yetakchiligidagi hay'at
Angliyadan kelgan cho'ng islomiy tashkilotlardan biri Ummah Valfar vaqfining mas'ullari bilan ko'rishdi. Ko'rishda Hidoyatulla Og'izxon Sharq Turkistonning hozirgi vaziyat ahvolini tanishtirib, Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonda elib berayotgan insoniy dafsandachiliklari hamda islom va musulmonlarga qarshi qonun chiqarib, musulmonlarni islomdan voz kechishga majbur qilayotganligi, lagerlarni ta'sis qilib 3 milliondan ortiq Sharq Turkiston xalqini tutqun qilganligini tafsili tushuntirdi. Hindonoziyada Sharq Turkistondagi jazo lagerlari tanishtirildi. 17 fevral Sharq Turkiston yangi nasl harakati raisi doktor Abdusalom Taklamakan Hindonoziya yoshlar harakati tashkilotining taklifi bilan Hindonoziya ziyoratini boshlagan edi. Doktor Abdusalom 21 fevral tushdan burun Hindonoziyadagi Al Hidoya jamiyatini ziyorat qildi. Ziyorat jarayonida Sharq Turkistonning hozirgi vaziyatini tanishtirib, Xitoy tajovuzchilarining 3 milliondan ortiq Sharq Turkiston xalqini lagerlarga qamab islomiy kimligidan voz kechishga majbur qilayotganligi, atalmish qo'shmoq tuqqan siyosatini majburiy yo'lga qo'yib, Sharq Turkiston xalqining oilasigacha kommunistlarni o'rinlashtirganligi qatorliq masalalarni tanishtirdi. Doktor Abdusalom 21 fevral tushdan keyin yana Hindonoziyaning Bandung shahridagi Pidam Tirtavangi jamiyatida grafik lahiyluguchi va muharrirlarga Sharq Turkistonning hozirgi vaziyatini Xitoyning Sharq Turkiston xalqining diniy kimligi va milliy madaniyatini yo'qotish uchun yo'l qo'yayotgan bosturish siyosatlarini tanishtirib o'tdi. Turkiya Qir shahrida Sharq Turkiston masalasi kun tartibiga keldi. 21 fevral Turkiyaning Qir shahri viloyatida Sharq Turkistondagi qirg'inchilik tanishtirildi. Faoliyat Qir shahri jamiyatshunoslik jamiyatining o'rinlashtirilishi bilan o'tkazilgan bo'lib, faoliyatga Sharq Turkiston madaniyat va hamkorlik jamiyati raisi Sittum Turk apandi taklif bilan qatnashdi va Sharq Turkistondagi Xitoyning osmilasiya va qirg'inchilik siyosatini tanishtirdi va Turkiya Jumhuriyatining 9 fevraldagi Xitoyga qarshi e'lon qilgan adolatlik bayonotiga tashakkur etdi. Amerikaning Thermo Fisher shirkati Xitoyga gen texnikasi sotishni to'xtatadiganligini jakarladi. Amerikadagi Thermo Fisher biologiyalik asboblar shirkati Sharq Turkistondagi Xitoy doiralariga gen uchurlarini ratlash va saqlash uchun ishlatiladigan uskunalarni sotishni to'xtatadiganligini jakarladi. Wall Street Journal'ning xabar qilishicha mazkur shirkat bundoq bir qaror elishidagi sababni o'z uskunalarining rayonda ig'ir darajalik ta'qib tizimini ishqa oshirishda qo'llanilishi bilan munosabatgini bildirdi va bu bizning shirkatimizning xizmat axloqi qimmat qarishi va siyosatlariga uyg'un emas deb ko'rsatdi. Amerikaning Massachusetts shtatiga joylashgan Thermo Fisher shirkati DNA uchurlarini ratlash asbobi ishlab chiqaradigan bir shirkat bo'lib, Xalqaro kishilik huquqini ko'zlash tashkiloti 2017-yil 13-oydagi bir dokumentida Sharq Turkistondagi JX nazoratining Uyg'urlarning gen uchurlarini yig'ib saqlash uchun ishlatgan uskunalarini yuqorqi bu shirkatdan sotib olganligini oshkorlab, mazkur shirkatdan ko'p qitim vaqani surishtirgan. Amerika Kengash Palata a'zosi Marco Rubio mu mazkur shirkatning boshlig'i Mark Kasperga xat yozib, uning Sharq Turkistondagi jamoat xavfsizligi bilan bo'lgan munosabatini qattiq surishtirgan. Marco Rubio va Christopher Smith qatorliq majlis a'zolari yana Amerika Saudiya ministriga maktub yozib, Xitoyning Sharq Turkistondagi bosturish va ta'qiblash harakatlarida vositalik holda sherik bo'lib kelayotgan Amerika shirkatlarini darhol nazorat qilishni talab qilgan edi. Thermo Fisher shirkati chorshanba kuni e'lon qilgan bayonotida biz o'z mahsulotlarimizni sotib oluvchilarning qandoq maqsadlar uchun ishlatganligiga diqqat qilamiz degan. Biroq shirkatning bayonotida uning Xitoyning boshqa o'lkalar bilan davomliq tijorat qiladigan yoki qilmaydiganligi aniq ta'kidlanmagan. Xitoy rejimi 2016-yili Sharq Turkiston miqyosida umumiy xalq salomatlik tekshirish harakati nomi ostida bir harakat qo'zg'ab, Uyg'urlarning qon avrishkisi, barmoq izi, ko'z qarichqi va ovoz avrishkilari qatorliq muhim gen uchurlarini yiqqan. Mazkur harakat ayni chaqda kishilik huquq qo'g'duvchilarida kuchli gumon paydo qilgan edi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Atki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Allohga topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi.